Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun mana Beruniy avtosalonimizda kechki обзор bo'ladi qisqacha. Xudo xohlasa, Kia Sportage narxi 493 million. 3 million so'm rangini qo'shilgani uchun shu bilan. Bundancha 490. Kia Sportage birinchi pozitsiya. Ha, bu ikkinchi pozitsiyasi. Bu birinchi pozitsiya. 453 million. Черный жемчуг bo'lgani uchun 3 million so'm pul qo'shiladi. Bu Sonet белый жемчуг uchinchi pozitsiya. Lyukli 251 million so'm bu. Ha, bu K5 uchinchi pozitsiyasi 473 million. Kelaverasizlar. Beruniy avtosalonimizda наличие da mashinalarimiz bor. Keyin so'raganlar uchun Kia Bongo mashinamiz keldi. Ikkinchi pozitsiyasi. Super kabin 295 millionligi наличие da turibdi. Kelib turib minib ketaverasizlar. Mana Sonet ikkinchi pozitsiya белый жемчуг 223 million. Bu da ikkinchi pozitsiya мокрый асфальт цвет 223 million. Birinchi pozitsiya белый жемчуг 200 million. Ha, buyog'i bo'lsa uchinchi pozitsiyalar 251 milliondan, oq цвет lari 250 milliondan, qora цвет lari наличие da Kia Sonetlarimiz bor. Kelib turib xarid etaverasizlar. Наличие da mashinalarimiz ko'p.